Hammaga salom do'stlar. Bugun biz Marvel'dagi 3 ta tilla sochli personajning kuchlarini solishtiramiz. Bular Thor, Qo'rchi va Adam Warlock. Ammo bu videoning o'ziga xos tomoni shuki, biz ularni kinodan emas, komikslardan olib solishtiramiz. Ammo avval aytib qo'yay, men komikslarni yoqtirmayman. Kinolarni zavq bilan ko'raman, ammo komikslarni bema'ni deb hisoblayman. Ammo muxlislarimizning iltimoslariga ko'ra men bir marta istisno qilgan holda komikslarga yuzlanaman. Telegram va YouTube'da o'tkazilgan so'rovnomaga qaraganda ko'pchilik Adam Warlockni eng kuchsizi deb hisoblashyapti. Chunki Adam Warlock kino olamida hozircha o'zini unchalik yaxshi ko'rsata olmadi. Komikslarda esa Adam Warlock juda kuchli qahramon. U yadroviy portlashdan omon chiqqan. Umuman o'sha portlashni his qilmagan desak ham bo'ladi. Bu tabiiy, chunki Adam hattoki quyoshning ichida bemalol omon qolishi mumkin. Bir safar unga 5 ta fazer energiyasiga ega zarba berishgan. Bu quyosh energiyasidan ham katta. Ammo bu Adamni hattoki jarohatlay olmagan ham. Ya'ni u yorug'lik tezligidan million martalab tez uchadi. Minglab yorug'lik yiliga teng masofani Adam bir necha daqiqa ichida uchib o'tadi. Yana komikslarda buzg'unchi Drax nomli personaj bor va u kino olamidagi Draxga umuman o'xshamaydi. Komiksdagi Drax bir zarbada sayyorani yo'q qilishi mumkin. Bu sizga Thor filmidagi Gorning sayyorasini santimetrlab o'lchash emas. Drax ulkan sayyoralarni yo'q qilgan. Shunchaki vayron qilish emas, to'liq maydalab tashlash haqida gap ketyapti. Va shularning hammasi bitta zarba bilan. Drax mana shunaqa kuchli. Adam Warlock esa Draxdan ham kuchliroq va bu hali chegara emas. Adam telekinez, telepatiya va kuchli regeneratsiyaga ega. Ammo Adamning eng kuchli qobiliyati bu uning kosmik quvvatdan foydalana olishi. Komikslarda kosmik quvvatdan Celestiallar, Galactus va Thanos kabi kuchli personajlar foydalana olishadi va shular orasida Adam ham bor. U bitta zarbada kumush surferni hushidan ketkazishi mumkin. Surfer bemalol qora tuynuk ichiga kirib chiqa oladi, demak Adam hosil qiladigan energiya qora tuynukdagidan ancha katta. Thanos Adam Warlockning bu qobiliyatini o'ziniki bilan solishtiradi. Bu katta narsa, chunki Thanos kosmik quvvatni ishlatganida aqlga sig'mas ishlar qila oladi. Xulosa qilsak, komiksdagi Adamning kuchi sayyora darajasida emas, yulduz darajasida emas. Yulduz turkumi qora tuynuk va hattoki galaktika darajasidan ham baland. Bir nechta galaktikalar yig'indisi galaktika klasteri deb ataladi. Adam taxminan o'sha darajada. Komiksda Adamning peshonasida cheksizlik toshi ham bor. U doim ham toshning kuchini boricha ishlata olmaydi. Ammo ishlata olgan paytida u butun koinot darajasidagi ishlarga qodir va u chindan ham bu yerda eng kuchsizi. Endi Qo'rchiga o'tamiz. Qo'rchi Marvel komikslarida 2000-yilda paydo bo'lgan va o'shandayoq o'zining hamma qasoskorlardan kuchli ekanligini ko'rsatgan. U Hulkni bir necha marta mag'lub qilgan va hattoki Hulk undan qo'rqadigan bo'lib qolgan. Xuddi shu Hulk bir zarbada sayyoralarni yo'q qila oladi. Qo'rchi bir necha bor Thorni mag'lub qilgan. Thor ham komiksda kino olamdagidan ancha kuchli. Qo'rchining yaqin do'sti Reed Richards ko'p marta uni qasoskorlar jamoasidagi eng kuchli qahramon deb aytgan. Eng birinchi komiksida Qo'rchining kuchi millionlab portlayotgan quyoshlarning kuchiga teng deyilgan. Ammo aslida bunday emas, aslida undan ham katta. Qora kiyimli qirol komiksida Qo'rchi bitta Celestialni shunchaki teshib o'tgan. Bu qanaqa katta kuch talab qilishini tasavvur qiling. Chunki Celestiallar galaktikalarni yaratishadi. Bu ular uchun oddiy ish. Hatto Odin ham Celestiallarga qarshi kuchsizlik qiladi. Qo'rchi esa ularning tanasini teshib o'ta oladi. Albatta shundan keyin u simbiotlar qiroli Nolga mag'lub bo'lgan. Ammo Nol komikslardagi eng kuchli mavjudotlardan biri va uning kuchi Beyonderniki bilan solishtiriladi. To'g'risi men shu joyini hazm qila olmayman. Albatta Nol hamma Celestiallarni yengan va bu juda katta natija. Ammo uni Beyonder bilan solishtirish uchun unda hech qanday amaliy natijalar yo'q. Shunday ekan Marvel uni Beyonder bilan teng deyishganini hozircha hisobga olmaymiz. Ammo shunda ham u juda kuchli va Qo'rchining Nolga mag'lub bo'lgani uyat emas. Qo'rchining eng katta natijasi esa menimcha uning molekulyar odam bilan jangi. Molekulyar odam o'zi kim? Uning ismi Owen Reis va u voqelikni boshqarish qobiliyatiga ega. U Galactus va Mephisto kabi personajlardan kuchli. Mana bu personaj chindan ham Beyonder darajasida edi va Qo'rchi uni yenga olgan. Albatta molekulyar odam uchun bu kutilmagan vaziyat edi, ammo shunda ham bu juda katta natija. Qo'rchining qobiliyatlari juda ko'p. Telepatiya, telekinez, Marveldagi eng kuchli regeneratsiya, bir moddani boshqasiga aylantirish qobiliyati. Xullas sanab sanog'iga yeta olmaysiz. Men bu haqida alohida video qilganman. Qisqa qilib aytsak, Qo'rchi ham butun koinotni yo'q qila oladigan qahramon. Menimcha hozir nima bo'lishini hamma tushundi.
Navbat Turga keldi. Avvaliga kichikroq natijalardan boshlaymiz. Tur sayyoralarni urab oladigan Midgard ilonini qarmoq bilan tutib sayyoradan uzoqqa olib ketgan. Bilaman, bu bema'nilik. Komikslar o'zi shunaqa bema'ni, lekin davom etamiz. Banner urushi komiksida Hulkning eng kuchli holatlaridan biri ko'rsatilgan. Tur u bilan jang qilganida zarba to'lqini butun sayyorani yo'q qilgan. Ya'ni xuddi Hulk va temir odam mushlaridan atrofdagi derazalar sinib ketganidek. Ammo komiksda deraza emas, sayyora zarba to'lqinidan vayron bo'lgan. Tur va Hulk bir-birini turli sayyoralarga uloqtirishgan va hammasini parchalab tashlashgan. Boyagina qo'riqchi Turni mag'lub qilgan degandim, yodingizdami? Bu 2010-yilgi gap edi. O'shandan buyon Turning kuchi ancha oshgan. Boyagina biz eslagan simbiotlar Kumdor 0 bizning askartek tillasochni ham mag'lub qilgan. Ammo qo'riqchidan farqli o'laroq Tur jiddiy qarshilik ko'rsata olgan. Ular uzoq vaqt tengma-teng jang qilishgan. Qo'riqchi esa 20 soniyada o'yindan chiqqandi. Chunki bu paytda Turda Odin kuchi bor edi. Bizning kuruklarda bu kuchni Odin Force kuchi deb atashadi. Bu kuch yordamida Tur celestiallardek kattalashishi va sayyoralarni barmoq tekkizish bilan yo'q qilishi mumkin. Odin bu kuch bilan Galactusga qarshilik qila olgan. Tur esa Galactusni yenga oladi, ya'ni u Odindan ham kuchli va hali bu ham Turning eng kuchli holati emas. Yaqinda chiqqan O'lmas Tur komiksida Tur Zeusni osongina mag'lub qildi va uning kuchini ham o'zlashtirib oldi. Endi Turning kuchini tasvirlash uchun men avval qadimiy ma'budlar deb ataluvchi mavjudotlar haqida gapirishim kerak. Ular orasida Taranos, Megid, Kemir va Xton kabilari mavjud. Xton bu o'sha Darholt kitobining muallifi, qizil jodugarning kuch manbai va multikoinot darajasidagi xavf. Vanda Darholt kuchidan to'liq foydalanganida Xtonni bir amallab yengan. Men buni nega aytyapman? Chunki qolgan 3tasini Tur mag'lub qilgan. Ular ham Xton kabi multikoinot darajasidagi personajlar edi. Aytgandek, Odinning bobosi Tivas ham qadimiy ma'budlardan biri va u hattoki Oblivionni yengishi mumkin. Ha, kosmik abstrakt Oblivionni. Thorning kuchi ham undan qolishmaydi. Shunday ekan, hozir Thor komikslaridagi eng kuchli qasaskor. Adam Warlock va qo'riqchi shubhasiz koinot darajasidagi personajlar. Ammo masalan, Qoraqish nomli personaj bir emas, bir nechta koinotni yo'q qilgan. Thor esa uni to'xtata olgan. Ammo bu gaplarning hammasi men uchun ma'nosiz. Shaxsan men komikslarni yoqtirmayman. Odin Force'ni qo'lga kiritib, koinot darajasidagi xavflarni yengan Thor keyingi komiksda ikkita vampirga mag'lub bo'lgan. Ha, shunday bo'ldi yaqindagina. Qudratli qo'riqchi ham bir nechta juda past natijalarga ega. Adam ham istisno emas. Balki fikrimga qo'shilmassiz, ammo menimcha komikslar juda tutursiz narsa. Tirik tribunalni yengan Thanos boshqa komiksda Kapitan Amerika yoki O'rgimchak odamga mag'lub bo'ladi. Bu videoga kelsak, men faqatgina obunachilarning iltimosi sababligina komikslar mavzusiga qo'l urdim. Faqatgina bir marta. Yana bir uzr agar komikslar haqidagi fikrim sizga yoqmagan bo'lsa. Men faqatgina siz o'qimasligingiz uchun ularni o'qiyapman, yo'qsa o'qimasdim. Kino esa boshqa gap. Shunday ekan, bu uchala qahramonning kinodagi kuchi muhim, komiksdagisi emas. Lekin kinoda ham Thor eng kuchlisi, ha u kinoda ham zo'r. Qasaskorlar 5 filmining tarkibi aynan Thor bilan boshlanishi ham bekorga emas. Yoki shunchaki men Thorning muxlisiman. Albatta, yangi filmda qo'riqchida Thordan o'zi ketish imkoniyati mavjud, ammo hozircha Thor eng kuchlisi. Adamga kelsak, u chindan ham bu uchovining oldida eng kuchsizi. Ammo sezib turibman, bolaning kelajagi porloq. Agar u galaktika qo'riqchilarining tarbiyasini olib o'ssa, qachondir Thor darajasiga chiqishi mumkin. Ammo 2030-yilgacha buni kutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. Baribir Thor kuchli.